Assalomu alaykum hammaga. Zarafshon Sale obunachilari. Bugun обзор imizda 14, 45, 61 xonadonni обзор ini qilib o'tamiz. Xonadonimiz remontlari juda ham ajoyib. 100% remont qilingan, yashash uchun tappa tayyor. Xonadonimiz санузел lari alohida, hamma narsa yangi. Yangi remontlar, yangi shkaflar. Xonadonimizni shundoq kirganingizdan juda ham bahaybat shkafi bor. Gilamlari, pardalari, shkaflari, кухонный garnitur, уголок, hamma narsa qoladi. Televizor, бытовой texnika, hammasi qoladi. Shuni inobatga olishingizni so'raymiz. Xonadonimiz narxini, ikki xonalik xonadonimiz narxini 455 million qilib baholadik. Konditsionerlari bor. Birinchi qavatda joylashgan. Yonida 15-maktab shundoq ro'parasida joylashgan. Katta asfalt tushgan 14 mikrorayon. Ipoteka va naqd ko'rinishida xarid qilishingiz mumkin. Zarafshon Sale obunachilari uchun shunaqa shinam tayyor uylarni qo'yib boramiz.